Foiz dedingmi? Ha, nima oling? Mani bolam sutxo'r emas. Assalomu alaykum Bahodir aka, yaxshimisiz, tuzumsiz? Rahmat. Abdulla akam uydamidilar? Ha, uyda. Abdullajon, Ola bey, senga kelishibdi. hozir. Ana. Assalomu Tosh bey, alaykum, yaxshimisiz, Abdulla aka, tuzumsiz? yaxshimisiz? Rahmat. Nima xizmat? Ozgincha pulga muhtoj bo'lib qoluvdik. Yordam qilib tura olasizmi? Mayli. Mushkulingizni oson qilsak biz xursand bo'lamiz, do'stim. Adajon bir minutda. Ha, mayli. Bo'pti, Mayli, Quvonch bey, yaxshi yotib oling. Mayli, rahmat. Dada, Quvonchlar to'y boshlab qo'yishgan ekan. Kutgan joylardan pul kelmay qopti. Shuning uchun yordam bermasangiz bo'lmaydi deb iltimos qiluvdi, yo'q deya olmadim. Joning sog' bo'lsin o'g'lim. Ko'pchilikning hojatini chiqaryapsan. Kim pul so'rab kelsa hammasiga yo'q demaysan. Saxovatli o'g'lim borligidan faxrlanaman o'g'lim. Mana opajon, siz so'ragan pul. Rahmat ukajon. Umringizdan baraka toping. O'g'limning operatsiyasini Xudo xohlasa bemalol o'tkazadigan bo'ldim. Opajon, endi boshidan bitta narsani kelishib olaylik. Bu pulni bolasi bilan qaytarasiz-da. Tushunmadim. Bolasi bilan? Bu qanaqasi bo'ldi? So'rab, surishtirib kelmadingizmi? Bu yerda 2000. Siz buni bir oydan keyin 2700 qilib qaytarasiz. Mabodo aytilgan kunda ulgurmasangiz, har bir o'tgan kun uchun foiz qo'shiladi. Bankda ham penniya tug'adi-yu, xuddi shunaqada. Agar mabodo ko'nglingiz chopmayotgan bo'lsa, pulni olmay qo'yavering, meni xijolatga qo'ymasdan. Yo'q, ukajon. Olaman. Bolamni operatsiya qildirmasam bo'lmaydi. Ahvolingizni ko'rib turib yo'q deya olmadim-da, opa. Ishingiz bitgan bo'lsa, biz xursandmiz. Eshigimiz sizga doim ochiq, opajon. Abdulla aka, Kel o'g'lim, kela qol. ya assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Abdulla aka uydami? Yo'q, Abdullani bolasini mazasi yo'q edi. Kasalxonaga ketuvdi. Ozgina oldi berimiz bor edi. Shuni sizga berib qo'ysam, berib qo'yarsiz. Mayli. Mana 3000 asosiy qarzim. Mana $900 shu $3000 hisoblangan bir oylik foizi. Foiz dedingmi? Ha, nima oling? O'ylab gapiryapsanmi? Ha, albatta. Mani bolam sutxo'r emas. Ne jahli chiqadi Bahodir aka? Abdullani foizga pul berishni butun mahalla biladi-yu. Mayli berib qo'yarsiz, meni ishlarim bor edi.